Assalomu alaykum hammaga. Navbatdagi mavzuyimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz statika bo'yicha bo'ladi. Ya'ni statika nima? Statika bu fizikadagi mexanikaning bitta bo'limi hisoblanib, bu bo'limda muvozanat shartlari o'rganiladi. Ya'ni jismlarning harakatsiz holati. Aynan shu harakatsiz holatini nimalar vujudga keltirishi, qaysi sabablar tufayli bu narsalar sodir bo'lishi o'rganiladi. Aynan shu statika bo'limiga doir darajasi yuqori bo'lgan savollarni bugun ishlab ko'rsatamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Demak, boshladik. Demak, bu mavzuda asosiy rol o'ynayotgan tushuncha nima? Jismlarning muvozanat sharti va muvozanat shartiga sabab bo'luvchi asosiy tushuncha bor, bu moment. Kuch momenti. Ya'ni kuch momenti qanday olinadi va qay yo'sinda hisoblanadi? Shu bo'yicha tushuncha berib o'taman. Ya'ni kuch momenti tayanchga nisbatan olinadi. Tayanch nima? Tayanch bu jismning shunday nuqtasi hisoblanadiki, bu nuqtaga nisbatan olingan momentlarning vektor yig'indisi nolga teng. Tayanch bu soddagina aytadigan bo'lsak, jismlar tayanib turadigan nuqtasi hisoblanadi. Masalan, partani oyog'i bor desak, shu partani ikkita oyog'i aynan uning tayanchi hisoblanadi. Yoki stulda 4 ta oyoq masalan. Aynan shu 4 ta oyog'i suvning tayanchi hisoblanadi. Yoki insonning o'zida ham ikkita oyoq bor. Aynan shu ikkita oyog'imiz bizni tayanch nuqtalarimiz hisoblanadi. Ya'ni tayanamiz shunga va shu orqali harakatni vujudga keltiramiz. O'z-o'zidan shu tayanchlarga nisbatan olingan momentlarning vektor yig'indisi nolga teng bo'lishi kerak. Yokida tayanchga nisbatan soat strelkasi bo'yicha aylantiruvchi momentlarning yig'indisi soat strelkasiga qarama-qarshi aylantiruvchi momentlarning yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Masalan, buni oddiygina ruchka yordamida aniqlash mumkin. Men endi tushunarli bo'lishi uchun o'lchami kattaroq bo'lgan jismni oldim. Masalan, endi qo'ydim. O'rtadagi qo'ygan qo'limiz tayanch vazifasini bajarib bersin. Aynan ikkinchi qo'lim yordamida bo'ladigan bo'lsa, kuch qo'ydim. Aynan bir uchiga. Bir uchiga kuch qo'yadigan bo'lsak, u qanday harakat qilishni boshladi degan bo'lsak, o'z-o'zidan aylanma harakatni vujudga keltiradi. Aylanib chizib o'tadi. Ya'ni soat strelkasi bo'ylab aylantiruvchi degan ma'nosi shu. Hozirgi holatda ham xuddi shu tushuncha bo'yicha ketyapti. Ya'ni soat strelkasi bo'yicha moment paydo bo'ldi. O'z-o'zidan buni yuqoriga qarab qo'yadigan bo'lsak, soat strelkasiga qarama-qarshi aylantiruvchi moment hisoblanadi. O'z-o'zidan bu tarafiga kuch qo'yadigan bo'lsak, ya'ni pastga yo'nalgan kuch qo'yadigan bo'lsak, soat strelkasiga qarama-qarshi aylantiruvchi moment hosil qiladi. O'z-o'zidan bu kuchimizni yuqori yo'naltirib qo'yadigan bo'lsak, yo'nalishimiz aynan soat strelkasi bo'yicha paydo bo'ladi. Nima demoqchiman? Aylantiruvchi momentlarimiz aynan bir yo'nalishda hosil qilinmaydi. Masalan, tayanchga nisbatan o'ng tarafda qo'yilgan momentimiz doim pastga, ya'ni soat strelkasi bo'yicha aylantiradi degan narsa qoida yo'q. U bir qarama-qarshi yo'nalishda bo'lib turib ham bir yo'nalishda aylantirishi mumkin. Ya'ni, masalan, bu tarafdan pastga bosuvchi kuch qo'yadigan bo'lsak, bu soat strelkasi bo'yicha aylantiryapti. O'z-o'zidan bu tarafdan qo'shimcha kuch qo'yadigan bo'lsam, soat strelkasi bo'yicha aylantiryapti. Ya'ni ular qarama-qarshi tarafda, lekin aylantiruvchi momentlari bir yo'nalishda bo'lib qolyapti. Dastlabki savolimiz. Richagimizning og'irligi 4P ga teng ekan. Ya'ni richagimiz o'rtadagi ushlab turgan jismimiz. Ya'ni aynan birinchi tushuntirgan tushunchamiz, ya'ni shu ham richag bo'lishi mumkin. Ya'ni oddiy stержень, richag bular parchasi bitta ma'noni beradi savollarda. Aynan shu richagimiz ustida, ya'ni to'sin bo'lishi mumkin, yog'och bo'lishi mumkin. Shuni ustiga yuk qo'ydik. Buni vazni 4P ga teng. Ustiga qo'yilgan yukni vazni bo'lsa P ga teng. Bu muvozanat saqlamasligi aniq. Nega? Chunki turli xil massalardan iborat va tayanchimiz aynan bir uchiga qo'yilgan. O'z-o'zidan muvozanat saqlash uchun yuqoriga F yo'nalishida kuch qo'ydik. Aynan shu F kuchning qiymatini toping degan savol qo'yilibdi. Ya'ni richagning massa markazi qayerdaligini aniqlab olamiz. Richagning massa markazi bir jinsli bo'ladigan bo'lsa, o'rtasida bo'ladi. Ya'ni o'rtasida bu taraf, ya'ni har bir katakning uzunligini ma'lum bir qiymatdan olishimiz mumkin. Ya'ni momentlar qoidasiga ko'ra u baribir qisqarib ketadi. O'shaning uchun xohlasam x ni belgilashim mumkin, xohlasam oddiygina son tanlab olishim ham mumkin. Son tanlab olaman, ya'ni 1 dan deb hisoblayman. O'z-o'zidan massa markazi umumiy 4 deydigan bo'lsak, o'rtasida, ya'ni 2. Aynan shu ikkita katakning o'rtasidan tushadi. Ya'ni vaznimiz 4P edi.
Asosiy qo'lga 3 ta kuchni aniqladik. O'z-o'zidan 3 ta kuchning 3 ta momenti bo'ladi. Ular qaysi yo'nalishda aylantiradi? Shuni aniqlab olishimiz kerak. Tayanchga nisbatan bu o'z-o'zidan soat serkasi bo'yicha aylantiradi. O'z-o'zidan bu og'irligimiz ham soat serkasi bo'yicha aylantiradi. Og'irlik kuchi pastga tortganlik hisobidan. F kuchimiz bo'lsa, aynan shularni to'ldirish maqsadida soat serkasiga qarama-qarshi aylantiruvchi moment hosil qiladi. Bo'ldi. Moment olamiz. Momentlar qoidasiga ko'ra bir yo'nalishdagilar yig'indisi teng bo'lishi kerak qarama-qarshisiga. 4P dan tayanchga bo'lgan masofa 1 ga teng, P dan tayanchga bo'lgan masofa esa 2 ga teng. Shuning uchun 2 ga ko'paytirdik. Bu teng bo'lishi kerak. O'z-o'zidan qarama-qarshi momentga F ko'paytiraman. F dan tayanchga bo'lgan masofa 1 ga teng, ya'ni 1 ga teng. Buni soddalashtiradigan bo'lsak, F imiz teng bo'ladi 6 ta ga. Navbatdagi savol. Quyidagi sistema berilibdi. Sistema muvozanat saqlayotgan bo'lsa, X jismning vazni nimaga teng degan savol qo'yilibdi. Jismlarimiz birining vazni 2P ga teng, birining vazni P ga teng. Bizda sistemamizda ikkita asosiy tushuncha bor. Ya'ni birinchisi yuqoriga ko'taruvchi ikkita kuch bor. Ya'ni ikkita ipga osilgan holatda turibdi jismlar sistemasi. O'z-o'zidan bu masala shartini biroz murakkablashtiradi. Ya'ni ikkita tayanch degan tushuncha paydo bo'ladi. Iplarimiz ham tayanch vazifasini bajarib bera oladi. Ko'taruvchi kuch hisoblanganligi uchun ko'tarib turadi, ya'ni tayanch vazifasini. Tayanch degani faqatgina pastdan qo'yilgan kuch bo'lishi shart emas, ya'ni yerni ko'tarib turadi, bu degani tayanadi degan narsa emas. Osma ham tayanch vazifasini bajarib bera oladi. Bu holatda birini uzib yuborib, biriga nisbatan moment olamiz. O'z-o'zidan sistemamiz ikkita sistema paydo bo'ladi. Nega aynan ikkita sistema? Sababi noma'lumimiz ham ikkita. Ya'ni bu jismning vazni noma'lum va yuqoridagi ipning taranlik kuchi ham noma'lum. Taranlik kuchini ham hisoblab olishimiz mumkin xohlasak. O'z-o'zidan men bitta ipni olib tashlab, o'rniga tayanch qo'yaman. Aynan T ni olib tashlab. O'z-o'zidan moment olaman. Momentlar qoidasiga ko'ra soat serkasi bo'yicha aylantiruvchi qarama-qarshiga teng bo'lishi kerak. Qaysilar bo'ylab aylantiradi? Aynan tayanchga nisbatan X jismimiz bo'ylab, 2P jismimiz qarama-qarshi. Bu ko'chmas blok. Ko'chmas blok kuchning yo'nalishini o'zgartirib beradi. Bu jism pastga bosadigan bo'lsa, taranlik kuchi esa yuqori ko'taradi bu tarafga. Ya'ni P kuch bilan yuqori ko'taradi. Ya'ni yuqorimiz endi o'z-o'zidan soat serkasiga qarama-qarshi aylantiradi. Aynan P bilan 2P ning yo'nalishi bir yo'nalishda bularni alohida momentlarni olib turib, ya'ni 2P dan tayanchgacha ikkita katak 2 qo'shaman, P ni ko'paytiraman, 1, 2 ta 3 ta katak tenglashtiraman, X ko'paygan, X dan tayanchga bo'lgan masofa bitta katak. X ni topib olamiz. O'z-o'zidan 4, 3, 7 ta P ga teng bo'ladi. Ikkinchisini qanday topamiz? T ni bu tayanchni olib tashlab, bu ipni qoldiramizda, bu ipni uzib tashlab, o'rniga tayanch qo'yaman. Bu tayanchga nisbatan moment oladigan bo'lsam, bu tayanchga nisbatan bu soat serkasiga qarama-qarshi, bu ham qarama-qarshi, bu bo'ylab bo'lib qoladi. O'z-o'zidan T ni ko'paytiraman. Ikkinchi tayanchga bo'lgan masofa 1, 2, 3 ta katak. Bu teng bo'ladi. X ko'paytiraman. X dan bitta 2 ta katak plus 2P dan tayanchga bo'lgan, bu tayanchga bo'lgan masofa 1, 2, 3, 4, 5 ta katak. Hisoblab olamiz. T'imiz teng bo'ladi 8 ta P ga. Bu holatda misol sharti to'g'ri noto'g'rini tekshirib olishimizning qo'shimcha usuli bor. Ya'ni Nyutonning birinchi qonunini ham amal qilish kerak. Qarama-qarshi kuchlar tengligi ya'ni. Yuqoriga yo'nalgan kuchlarimiz pastga yo'nalgan kuchlarga teng bo'lishi kerak. Pastga yo'nalgan kuchlarimiz nima? 2P bilan P. Richak vazni yo'q bo'lgan sababli uni vaznini olib tashlaymiz. 2P ga X imizni vazni 7 ta P, demak pastga yo'nalgan 9 ta P bo'ladi. Yuqoriga yo'nalgan ham 9 ta P bo'lishi kerak. T imiz 8 ta P kelib chiqdi. P imiz qo'shib yuboradigan bo'lsak 9 ta P, 9 ta P yuqoriga, 9 ta P pastga. O'z-o'zidan umumiysi teng bo'ladi. Demak, navbatdagi savol. Vazni 5P ga teng bo'lgan richagimizda 2P jismimiz rasmdagi kabi osilgan. Tayanchlardagi bosim kuchlarini, ya'ni reaksiya kuchlarini toping degan savol qo'yildi. Kuchlarni tasvirlab olamiz. Kuchlarni tasvirlab oldik. Vazni 5P. Bir jinsli richagimizni, demak, massa markazi o'rtasida bo'lgani uchun 3 ta katak bu yoqdan, 3 ta katak bu yoqdan qoldirdik. Reaksiya kuchlarimiz mavjud, ya'ni reaksiya kuchlarimiz shularni ko'taradi. Ya'ni 2P osilgan yukimiz bilan 5P ga teng bo'lgan richagimizni ko'tarib turuvchi ikkita aynan tayanchning reaksiya kuchlari. Shu reaksiya kuchlarimizni Nyutonning birinchi qonuniga ko'ra qarama-qarshi kuchlar teng bo'lishi kerak. Bundan kelib chiqadi, reaksiya kuchlarimizning yig'indisi
aynan pastga, ya'ni yuqoriga yo'nalgan kuchlarimiz pastga yo'nalgan kuchlarga, ya'ni 7 ta pga teng bo'lishi shart. Bu qoidani ham ishlatishimiz mumkin. Qo'shimchasiga momentlar qoidasidan foydalanamiz. Bizda ikkita tayanch. Bitta tayanchga nisbatan olinardi. Bitta tayanchni olib tashlaymiz. Tashlaydigan bo'lsak, endi reaksiya kuchimiz soat sergasiga qarama-qarshi aylantiradi. 5 payimiz bilan 2 payimiz bo'lsa, chap tayanchga nisbatan soat sergasi bo'ylab aylantiradi. Moment olamiz. 2 payni ko'paytiraman, tayanchga bo'lgan masofa bitta katak, qo'shaman. 5 payni ko'paytiraman, tayanchga bo'lgan masofa 3 ta katak. Bu teng bo'lishi kerak. N 2 reaksiya kuchini ko'paytiraman. 1 2 3 4 5 ta. Hisoblab oldik. Endi buni olib kelib qo'yib hisoblaydigan, ya'ni topib olib kelib bu yerda hisoblaydigan bo'lsa 3.6 payga teng bo'ladi. Yokida ikkinchi tayanchga nisbatan moment olib turib ham hisoblasak bo'ladi. Ya'ni bu tayanchni olib tashlab bunga nisbatan moment olamiz. N1imiz endi soat sergasi bo'ylab aylantiradi. 5 pay bilan 2 pay bo'lsa soat sergasiga qarama-qarshi aylantiradi. Moment olamiz. 5 pay ko'paytiraman, tayanchga bo'lgan masofa 2 ta katak. 2 paydan tayanchga bo'lgan masofa 4 ta katak. N1imiz teng bo'ladi. N1imiz N1 dan endi ikkinchi tayanchga bo'lgan masofa 5 ta katak. N1 ni hisoblaydigan bo'lsak 3.6 taga. Hisoblab oldik. O'z-o'zidan momentlar qoidasini ham qanotlantirish kerak, Nyutonning birinchi qonunini ham qanotlantirishi kerak. Baholi qudrat mavzulariga doir misollarga yechim qildik. Tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. E'tibor uchun rahmat.